İslam ta'limotlari ma'nolarini targ'ib qiluvchi, shunga o'xshash qo'shiqlar yoki musiqa ma'nosida demak ulamolar ixtiloflari bor. Ba'zi bir taraflar aytadilarki, bu narsalar harom mutlaqo bo'lmaydi degan gapni aytishadi. Va daliliga Qur'oni Karimdagi auzu billahi minash shaytonir rojim va minan nasi man yashtari lahval hadisi yudilla bihi an sabilillahi oyatini keltiradilar. Bu oyat kalimani ma'nosi shuki, odamlardan bir kishilar borki, behuda so'zni Allohning yo'lidan zalolatga ketkizish uchun sotib oladilar degan ma'no. Mana shu, demak, qo'shiq deyishadi haligi odamlar va o'sha qo'shiq ekanligiga Hazrati Ibn Abbosni gaplarini dalil qilib keltirishadi. Boshqa ulamolar aytadiki, yo'q, bu yerda qo'shiq degan ma'no yo'q. Allohning yo'lidan zalolatga ketkizguvchi har bir gap bo'lsa, hammasi harom. U qo'shiq bo'ladimi, ma'ruza bo'ladimi, yozilgan kitob bo'ladimi, qandaydir gap, so'z tortishuv bo'ladimi, har birida Allohning yo'lidan zalolatga ketkizish ma'nosi bo'lsa, barchasi harom. Buni demak, hech kim inkor qilishi mumkin emas. Ibn Abbosni shu ta'vilini keltiradigan bo'lsak, Ibn Abbosdan boshqa minglab sahobalar bu ta'vilni qilmaganlar va boshqa ta'vilni qilgan sahobalar Ibn Abbosdan ko'ra ko'proqdir degan ma'noni aytishadi. Musiqa va qo'shiqni batamom harom deganlar yana bitta ta'liq, ya'ni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamgacha aniq yetib bormasdan orada nimalar tushib qolgan hadislardan bittasini rivoyat keltiriladi, qilib keltiradilar. Unda to'rtta narsani harom deyilgan. O'sha to'rtta narsani ichida, demak, musiqa ham bor. Xamir ichish bor, ipak kiyim kiyish bor. Ulamolarning ko'pchiligi ahli sunna va jamoalar aytganki, bu o'sha to'rt narsani qo'shib qilsa deganligi. Chunki boshqa yerdagi ko'pgina hadislarda qo'shiqqa ijozat berganligi mana shu, demak, ma'noni ta'vil qilishga olib keladi deb turib, qo'shiqqa ijozat berilgan holatlarni bayon qiladilar. Eng sahih hadislardan dalillar keltiradilar. Jumladan Muawiz bint Rubayya yoki Rubayya bint Muawiz radhiyallohu anhadan keltirilgan hadisda u kishi aytadilarki, mening nikoh to'yim kuni Rasululloh uyimga keldilar va ko'rpachamning ustiga o'tirdilar. Ikki qiz meni otalarimni madh qilib qo'shiq aytishar edi. Shunda ulardan biri va fina nabiyun yukhbiru an ghadi degan baytni qo'shib aytdi. Ya'ni bizning ichimizda payg'ambar borki, u kishi ertangi kunni xabarini beradi dedi. Shunda Rasul akram alayhisolatu vasallam da'i hada dedilar. Buni qo'yda avvalgisini aytgin dedilar. Mana shu yerda demak Rasul akram alayhisolatu vasallam o'zlari shaxsan to'yga hozir bo'lganlar va qo'shiqni tinglab ma'nosi buzilganda ma'noni to'g'ri aytishga da'vat qilganlar deb aytadi ulamolarimiz. Shuningdek, mashhur hadislardan yana bittasi, bir kuni Hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu o'zlarining qizlari Oyisha onamizning hujrasiga kirsalar, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam teskari qarab boshlarini o'rab yotibdilar. Oyisha onamiz o'tiribdilar va u kishining huzurlarida ikkita qiz qo'shiq aytmoqda. Shunda Rasul akram alayhisolatu vasallam ni hollarini ko'rgan Hazrati Abu Bakr tezlab yurib kelib qizlari Oyisha onamizga do'q qilib, Rasuli akramning xonalarida shaytonning nag'masi bo'lyaptimi deganlarida Rasululloh boshlarini ko'tarib, "Ey Abu Bakr, qo'y ularni, har bir qavmning o'zining it kuni bor. Bugun bizni it kunimizdir" deganlar. Shuningdek, Habashistonlik ahbosh qora tanli kishilar masjidda harbiy o'yinlarni qilib raqsga tushganlarida Oyisha onamiz radhiyallohu anha payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning yelkalariga jag'larini qo'yib turib tomosha qilganlar. Rasululloh bo'ldimi, bo'ldimi, to'ydingmi deb oxiri o'yin tugaganda tarqab ketilgan. Va bunga o'xshash bir qancha, demak, hadislar bor. Bu kitoblarda turibdi. Ana shu hadislardan bir nechtasini Tajil Jamolil Usul fi Ahadisir Rasul kitobini egalari keltirganlar va men mana shu hadislarni o'sha kelgan joyida Hadis va hayot kitobining 13-chi juzi Nikoh, taloq va idda nomli kitobda keltirganman.
Demak, xulosa qilib aytadigan bo'lsak, o'rtachasi nikoh to'ylarida va id kunlarida odob axloq doirasidagi shijoatga chaqiruvchi, vatanparvarlik, dinparvarlik va islomiy ma'noga chaqiruvchi qo'shiqlarga ruxsat bor. Bunga demak ko'p ulamolar ittifoq qilishgan. Ba'zi bir demak tang etgan ovoz ham gunoh deb tushunadigan odamlar bo'lsa, u fikrlari o'zlariga qolishi, taqvo yuzasidan o'zlari shu narsani tutishlari mumkin, lekin u kishilarni boshqalarni harom qilishni qilyapsan deb tuhmat qilishlari, ya'ni boshqalarga qattiq tegishlari, ularni sen palon bo'lding, piston bo'lding, kofir bo'lding, fosiq bo'lding degan gaplarni aytishga haqlari yo'q, chunki katta ulamolar ixtilof qilgan masalani u tarafini olgan ham, bu tarafini olgan ham to'g'ri ishni qilgan bo'ladi. Bir-biri bilan urushmasligi, bir-birlari bilan demak talashib tortishib, ularni nomlariga har xil noqulay gaplarni aytishga o'tishmasliklari kerak. Ko'ngli ko'targanlar taqvo tarafini tutib, umr bo'yi hech bir ovozni eshitmay o'tsalar juda yaxshi, o'zlarini demak e'tiqodidagi tushunchalardagi narsalarni qilgan bo'ladilar. Lekin ulamolar hadisga asosan, shar'iy dalillarga asosan ruxsat bergan narsani qilgan odamni ham ayblashga birov haqli emas.